Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Fexolbek Nizar bola bugun biz akam bilan videodamiz. Barchaga assalomu alaykum. Maloba bilan. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Behozbek. Kanalga like bosib, podpisalarni dingillatishinglar. Dingillat. Nimani dingillatadi obunachilar? Bosib tashlaydi. Bale. Voy dali, voy dali. Yoki boshlamiz. Ballu, ballu obunachilar jiyab qolmasin ballu deb. Faqat ballu tutar ekan deb qolmasin. Biz o'zimizga Ya, boyagi narsa keldi-yu. Sasiq narsani Boshim aylanib qoldi meni. Ye, boshim aylanib qoldi meni. Voy, Va, boshim aylanib qoldi. Endi bilmasa bu Boshim aylanib qoldi. Rang bor menda. Tamoman yasab olish kerak. Bitta olsang o'laman aka. Uraymi? Urma! Urma! Sigma boy, sigma sigma boy. Jonim bu o'ylayapman. Daraxtlar nimaga o'smayapti? Qo'y yet qo'yardi. Obunachilar nimaga like bos, obuna bo'lmasdan? Kimdan obunachini qaytaryapti? Ha, kanalimga ko'ringlar, 29 ta obunachi o'qing. 32 ta obunachi edi. 32 ta emas, 29. Uxla! Hozir bekirmay o'yla. Men tepada uxlayapman. Nima edi? Shunday obunachilar podpiska bo'linglar, от души qiling. От души. От души. От души like bosinglar, obuna bo'linglar. Ye. Biz ham 100 mingta bo'lsak, yangi kanal ochamiz. Qiziq-qiziq videolar olamiz. Nimaga boshqa youtuberlarga like bosadi, bizga go'ram bo'lmaydi. Qaytyapti qachon? Baliq tutamiz, bitta baliq tutamiz, baliq tutamiz. Menda baliq bor, boshqa narsa yo'qlar. Qishloqqa ketmaydi. Давай bu qishloqni narsalar sotamiz. Evlat, evlat, evlat. Bilmem, o'zim bilib bo'lmaydi, o'zi yo'q. Berkilar xayrlashammi obunachilar bilan? Ye. Qiziq video. Xo'p, videolarimiz aka. Necha videoni? Yo'q, horror. Keyingi videoda horror video olamiz. Bunga от души kunasa aytyapman. Mayli, sizlarga arzon qilib ikkita like bo'lsa olamiz. Ha, ikkita like. Ikkita like olamiz-da biz. Nimaga от души qilmayapsizlar? Podpiska bosmayapsizlar. Mayli, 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 Nima mayli. kelding endi? Yo'q. Senga sizga yarashmayapti. Shuncha tortmang. Tortma.